Mayli omad bir umrlik bo'lmasa ham, toleing ham goho kulib kulmasa ham, bu dunyodan ko'ngling to'lib to'lmasa ham, har insonga qiyomatlik bir do'st kerak. Bu dunyodan ko'ngling to'lib to'lmasa ham, har insonga qiyomatlik bir do'st kerak. Yiqilganda kimlar kulib kuzatguchi, kim beg'araz yordam qo'lin uzatguchi, vayron bo'lgan ko'ngillarni tuzatguchi, har insonga qiyomatlik bir do'st kerak. Vayron bo'lgan ko'ngillarni tuzatguchi, har insonga qiyomatlik bir do'st kerak. Bir do'st kerak, bir do'st kerak, har insonga qiyomatlik bir do'st kerak.